Сашечка, давай, надо сваливать отсюда. Россия nazoratidagi Qrimda panajoy qidirish. Qiz vahimada onasini tezroq ketishga chaqiradi. Portlash ro'y bergan Novofyodorovka harbiy bazasi yaqinidagi uylarga shikast yetgan. Portlashlar payti garajimiz orqasiga yashirindik. Qayoqqa qochishimizni bilmadik. Kvartiramizdan darrov qochib chiqdik. Qo'limizga faqat suv ololdik, deyishadi mahalliy yashovchilar. Harbiy bazaga borgan Rossiya tayinlagan Qrim hokimi Aksyonov hodisa haqida shunday dedi. Vaziyat nazorat ostida. Faqat harbiy baza atrofidagi uylar evakuatsiya qilinadi. Biz biror odamni ko'maksiz qoldirmaymiz. Rossiya qurol aslaha ombori portladi deydi. Ukrain harbiylari esa Facebookdagi sahifasida istihzo bilan yong'in xavfsizligi va chekishni taqlash zarurligini eslatdi. Biroq Qrimni qaytarib olish niyati borligini aytadigan prezident Zelenskiy hujum uchun mas'uliyatni butkul rad etdi. Bu Qrim ukrainskiy. I my nikoli vid nego ne. Bu Ukraina va ozod Yevropaga qarshi Rossiya urushi. Ayni urush Qrimdan boshlangan va Qrimni ozod qilish bilan yakun topadi. U qachon ro'y berishini aytish qiyin, lekin biz shu yo'ldamiz. Ko'plarning xavotirlanishicha, Ukrainaning Qrimga hujum oqibatlari ayanchli bo'ladi. So'nggi 2 oyda Rossiya Ukrainani Qora dengizdagi neft inshootiga va Sevastopolga dron hujumlarida aybladi. Agar so'nggi hujum Ukrainaniki ekani tasdiqlansa, bu shundoq ham qaqshatqich urush avjiga olayotganini anglatadi.